Noto'g'ri yozilgan jarimalar ustidan shikoyat xati yo'llash xizmati ishga tushirildi. Bo'stonliqdagi o'rmon yer maydonlarida katta yong'in sodir bo'ldi. Armaniston Ozarbayjon pozitsiyalarini o'qqa tutdi. Durov garov evaziga ozod qilindi. Assalomu alaykum, efirda Repost O'zbekiston, siz bilan Charof Shodmonqulova kunning eng muhim yangiliklarini birgalikda muhokama qilamiz. Noto'g'ri yozilgan jarimalar ustidan shikoyat xati yo'llash xizmati ishga tushirildi. Endilikda yo'l harakati qoidalari buzilishi bilan bog'liq chiqarilgan qaror va xabarnomalar bo'yicha e'tirozingizni ortiqcha ovoragarchiliklarsiz va hujjatlarsiz onlayn tarzda bildirishingiz mumkin. Xizmat 1-sentyabrdan to'liq yo'lga qo'yiladi. Buning uchun my.gov.uz portaliga kirib yoki ilovasi orqali yo'l harakati qoidalari buzilishi bilan bog'liq holatlar yuzasidan chiqarilgan qaror va yuboriladigan xabarnomalar yuzasidan murojaat yuborish xizmati tanlanadi. So'ng e'tirozni asoslovchi ma'lumotlar kiritilib, yuborish tugmasi bosiladi. Mazkur xizmat hozircha sinov tariqasida ishlamoqda. 1-sentyabrdan to'liq yo'lga qo'yilishi nazarda tutilgan. Bo'stonliqdagi o'rmon yer maydonlarida yirik yong'in sodir bo'ldi. 29 avgust kuni Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga bo'stonliqdagi o'rmon yer maydonlarida yong'in sodir bo'layotgani haqida xabar kelib tushgan. Unga ko'ra yong'in joyiga 3 yong'in qutqaruv ekipaji, 30 nafar qutqaruvchi hamda Burchmullo o'rmon xo'jaligidan 20 nafar xodim jalb qilingan. Yong'in 1,5 gektar maydonda yuzaga kelib, natijada ushbu hududdagi quruq o't va shox-shabba yongan. Olib borilgan ishlar natijasida yong'in to'liq bartaraf etilgan. Hodisa oqibatida tan jarohati olgan va halok bo'lganlar yo'qligi aytilmoqda. Armaniston Ozarbayjon pozitsiyalarini o'qqa tutdi. Kecha 28 avgust kuni Naxchivon Muxtor Respublikasi hududidagi Ozarbayjon qurolli kuchlari pozitsiyalari Armaniston tomonidan o'qqa tutildi. Qayd etilishicha, 28 avgust kuni taxminan soat ertalabki 6:45 da Armaniston qurolli kuchlari bo'linmalari Azirdayin aholi punkti yo'nalishida joylashgan pozitsiyalardan Ozarbayjon armiyasining Naxchivon Muxtor Respublikasi Sadarak tumani Haydarobod shaharchasidagi pozitsiyasini o'qqa tutgan. Ma'lumotlarga ko'ra, shu kuni soat 18:30 da Armaniston qurolli kuchlari bo'linmalari Sultonbey aholi punkti yo'nalishida joylashgan o'z pozitsiyalaridan Shada aholi punkti yo'nalishida Ozarbayjon qo'shinlarining pozitsiyalariga o'q uzgan. Naxchivon Muxtor Respublikasining Shohbuz tumani ham qisman hujumga uchragani aytilmoqda. Durov garov evaziga ozod qilindi. Fransiyada hibsga olingan Telegram asoschisi Pavel Durov 5 million yevro garov evaziga hibsdan ozod qilindi. Unga haftada 2 marotaba politsiyaga kelib turish majburiyati yuklangan holda Fransiyadan chiqish taqiqlandi. Parij prokuraturasi bayonotiga ko'ra, 39 yoshli Durovga nisbatan bir necha jinoyat sodir etganlikda gumon qilinib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ular orasida noqonuniy faoliyat olib borilayotgan platformani boshqarish, hokimiyat organlarining so'rovlariga ko'ra ma'lumot berishni rad etish, pul yuvishda ishtirok etish, bolalarga nisbatan jinsiy jinoyatlar sodir etish, giyohvand moddalarning noqonuniy aylanishi va firibgarlikda ishtirok etish kabi jinoyatlar mavjud. Hujjatga ko'ra, Durovga qarshi dastlabki tergov Fransiya milliy politsiyasi huzuridagi voyaga yetmaganlar ishlari boshqarmasi ishtirokida fevral oyidayoq boshlangan. Prokuraturaning ma'lum qilishicha, tergovni boshlashga Telegram platformasi tomonidan davlat organlarining so'rovlari bir necha bora e'tiborsiz qoldirilganligi sabab bo'lgan. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha mana shulardan iborat edi. Repost O'zbekiston ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga obuna bo'lishni hamda video yuzasidan o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Salomat bo'ling.